talablariga binoan. Marhamat. Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bütün şadiyana kündür, yakşı günler mübarek. Bütün şadiyana kündür, yakşı günler mübarek. Amma kursan tuydu sen, mekmallar kutlap kelsen. Amma kursan tuydu sen, mekmallar kutlap gelsen. Başın yeter asmana, amma aşkın yetsen. Başın yeter asmana, her kim üstüne yetsen. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Toydur gelen bahariye, toy bir çiçeğinden. Toydur gelen bahariye, toy bir çiçeğinden. Tunnalap gürüş demler, unta koynin güçten. Tunnalap gürüş demler, unta koynin güçten. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Çal savzini, şeyle gel avazini. Çalgı çal savzini, şeyle gel avazini. Toyda aytaylik yelle, oyun kız nazini. Toyda aytaylik yelle, oyun kız nazini. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek.
Hemşe urnu içmeli dünya bu. Ey yaranlar Müslümanlar, gelip gitmeli dünya bu. Ey yaranlar Müslümanlar, gelmeli gitmeli dünya bu. Kurbiyetken uç yiğitlere döküp saçmalı dünya bu. Kurbiyetken uç yiğitlere döküp saçmalı dünya bu. Gelmeli gitmeli dünya bu. Gelmeli gitmeli dünya bu yana. Dostlar bir dilbere canu cihanım var benim. Avrazi gül kâmeti servi revanım var benim. Fırkatinde roz şep akıp fıganım var benim. Ana kim aşık dehanım natavanım var benim. Söz eşki debesi dayın hanım bağmanı. Arkaya bakınca canından otlarını sanır. Rişteyi canın üzerler ve kömrüm kıskanar. Takati sabrim tügeler, matular köngülüm kanar. İşmeler zahir kılıp andaki canımı alar. Bana zalim dilberin amir bağlım bağmanı. Can birenler yaş kıza yüzmen kebi avareler. Olmamış alemde menden kimse baktı kavreler. Bir hicrandan yüreğim boldu 100.000 pareler. Kan revan aktı ciğerden para bulgan yareler. Şöyle derdi bir kararı bir amanım bağmanı. Şeyda oluptur hem ana cenavlar. Adem elini bilen her bende 100 fermanlar. Kulluk eyler hizmetinde hağlar sultanlar. Hoşmar zemne ve şinamir bağlım bağmanı.
yüz Ağlamga ol şayigen Düştün aşılarga yüzmeydi avdile Ağgı pıgın Sülgaşıp eşk elini Aşımda kıldı erdemen Pertemizmin salıp ziyanlarını kidirdireven Bir acayın ağlat sahip kıranın bombanı Ne sebepten buldu bilmem çeşme gör yavluk sana Ölseniz indi yakın bu bende fermalık sana Dünyada yetmez mi indi hoş bu sultanlık sana Her zaman yadımdadır hayrı juanım bu benim Bir acayip malat sahip kıranın ey Barmanı Köbeşen Rahmet Kadamaga 100 yosh sonra kiravering Xudoyim. Rahmat. Aziz asrimizning aziz onlari. Aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Assalomu alaykum. Yaxshi niyatlar, xolis tilaklar, albatta qutlug' qadamlar bilan bugun O'g'izrobod qishlog'i Rabg'uziylar yurtida alohida hurmatga, e'tiborga sazovor bo'lgan Alashkirovlar sulolasini qalbdan e'zozlab, muhtasham koshona humo tantanalar saroyimizga qadam ranjida qilgan qadrli mehmonlar, xush kelibsiz. Qadamlaringizga ming bir hasanot. Yana bir fayzli kunda siz azizlar bilan shirin diydor qadar yuzma-yuz ko'rishayotganimizdan benihoya xursandmiz. Azizlarim, bugun qarangki, nafaqat qishlog'imiz, tumanimiz, viloyatimiz, balki respublika miqyosida vatanimizni ravnaqi va iqtisodiyoti rivojlanishi yo'lida kamarbasta bo'lgan eng aziz va qadrli inson, kamtarona mehnatidan qadr topgan, o'zlarini samimiyligi, o'zlarini bolajonliligi, mehr oqibatliligi, mehr muhabbatliligi bilan elda hurmatga sazovor bo'lgan inson. Bugun Qadamboy akam Chinnigul opamlar xonadonida mehmonmiz. Albatta har bir inson bu yorug' olamga kirar ekan o'zidan yaxshi is, yaxshi nom qoldirish ilinjida yashaydi. Bugun biz ana shunday insonlar xonadonida mehmonmiz. Bugun Piru badavlat xonadonda mana shu yurt ravnaqi uchun kamarbasta bo'lib, hozirgi kunda esa nevara, chevara, evaralarni, chiroyli shirin shakar kelin va qizlarni ardog'ida Chinnigul opam bilan umr guzaronlik qilayotgan Qadamboy akam muqaddas 70 yoshni qarshi oldilar. Bugun mana shu humo tantanalar saroyimizga Bismillahirrahmanirrahim deb qadam xatlagan har bir mehmonimiz o'zini sof, beg'ubor va samimiy tilaklari bilan qadam ranjida qilgan. Albatta, yaxshi tilaklar ijobatini va ro'yobini Allohdan so'rab, barcha mehmonlarimiz nomidan bugun muqaddas 70 yoshni qarshi olayotgan Qadamboy aka, sizga tani sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Ilohim Chinnigul opam bilan qo'sha qarib, nevara, chevara, evaralaringiz baxt kamolini ko'rib, mana shunday shirin do'stlar, yaqinlar, qarindoshlar, urug'lar, mahalladoshlar ardog'ida yashab, Xudo xohlasa ko'p kuttirmasdan Hoji bobo
hoji ona bo'lganlaringizda ham yana bir bor diydorlashmoqni niyat qilamiz. Albatta, yaxshi tilaklar, qaydlar qaydnomasida yozilganidek, bugun 70 ga yetib, ilohim 80 da sakrab yuring, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib yuring. 100 dan oshgan kuningizda ham bundan-da kengroq, chiroyli davralarda diydorlashmoqni birgalikda niyat qilamiz. Bugun mana otajonlarni, onajonlarni baxtli kunlari bilan Havojon, Zulayxojon, ammajonlarni, Gulnoraxon opasizni, bugun Yusuf akamni, Po'latjon, Murodjon, Rahimberdi ukalarimizni, Sabohatxon, Salomatxon singillarimizni chin qalbimizdan qutlaymiz. Ilohim baxtlaringizni, ota-onalaringizni sog' salomat bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Sizlarni baxtingiz, kamolingiz albatta kelajagingizdan faxrlanib yurishsin. Endi aziz mehmonlar, keling, bugungi shukrona ayyomni, bugun 70 yillik yubiley tantanamizni ochib berish uchun o'zlarini chiroyli, ibratli gaplari bilan elga bosh bo'layotgan Ma'murjon hoji bobomizni chiroyli duolarini qabul qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Ina bugun bir ajoyib dasturxonning davragida o'tirib, bugun shu xalqimizning halol minnati bilan elimizda, yurdimizda ardoq topgan do'sti birodar qo'shib elning, yurtning oldida bir hurmati bilan, xizmati bilan shunday bir ulug' yoshlarga kirgan Qadamboy otamiz ina. Chunki bu yoshlarga Alloh taolo kimlardirdan nasib qiladi, kimlardirdan nasib qilmaydi. Demak, shu yoshlarga kirguncha bu kishini bilamizki, elning, qarindoshlarning, yurtning xizmatida kelatirlar. Bugungi kunda ham aytishimiz mumkin, bu kishining yoshini bizlarga ham bersin deymiz Xudodan. Va bu kishini 70 yoshga kiribdilar. Albatta bu kishini 70 yoshlik muborak yoshlari bilan tabriklaymiz. Aka ukalarimiz, og'illarimizning nomidan buni qabul qilasiz. Keyingi navbatda Alloh taolodan so'raymizki, siz joningiz sog' bo'lib, shu chinijon anam bilan Xudoyim 100 yoshlarga kirgaysiz. 100 yoshlarda ham bosib o'tkaysiz. Siz 100 yoshga kirgan vaqtida bize shu yerda o'tirali yaningizda. Ana endi shu bir yaxshidan bog' qoladi degan bir qadimgilarning bir gapi bor. Bu yaxshidan bog' qoladi deganda hammamiz bilamizki, bir yerni olib, bir meva cheviga kirgizib, bir bog' atib ketishda ham bilamiz va buning yana bir tarafi bor. Bunda ko'p ma'noni beradi. Yaxshidan bog' qoladi deganda bir yaxshi farzandlar qoladi. Bir ina Po'latjonni aytamizmi, Murodjonni aytamizmi, singillarimizni aytamizmi, Remberganni aytamizmi, bular ham oilasini uchun bir halol mehnatda yuribdilar. Yuzingizni yerga qaratmadilar. Hamisha shu xizmatingizda otamning xizmatini qilaman deb turadilar. Po'latjon bilan 11 yil maktabda o'qidik. Ukalarimizni ham bilamiz. Bir tarafingizda bormiz, yaxshi kuningizda, yomon kuningizda ham Xudoyim faqat yaxshi kuningiz bo'lsin, bize yaxshi kuningizda ham vaqti shunday do'st birodarlar bilan şiriklik qilib yuramiz. Yana shu farzandlarning baxti kamolidan quvonsiz va sizning yoshlarni ularga ham yaratgan ekan bersin. Endi shu yerda shu chenli odamlar ichida qarasak, do'st birodarlar, yaqinlaringiz, jo'ralaringiz ko'pchiliklari haj bo'libdilar, umralarga boribdilar, hajlarga boribdilar, dasturxonimiz davragida o'tiribdilar. Yaratgandan so'raymizki, şu çiğnenen bilen Qadamota siz ham Xudoyim şu tez kunlarda, qisqa muddatlarning ichida şu ziyoratlarga borib, hojibo bo'lib, hajana bo'lib birga istaymiz. Bu so'zga, tilga olmaynam o'tib bo'lmaydi. Bir shunday bir yaxshi insonlar o'tgan. Bu yaxshi insonlarning sababidan bizlar ham shunday bir sho'rlarga kelib o'tiribmiz, boshimizga do'ppi kiyib, dinning xizmatini qilib, elning xizmatini qilib yuribmiz. Alloh taolo bir yaxshi insonlarning sebep qiladi bir yaxshilikqa. Bize bir marta, 10 marta, 1000 marta aytib charchamaymiz buni. Bu Molla Remberdi buva degan Remboy buvamiz dedemizin ustozlari bo'lgan. Xudoyim shu Remboy buvalarning ham ruhlari shod bo'lsin, dedelarimiz ham ruhlari shod bo'lsin. O'zingiz bilan do'st birodar edilar va shu kishi dedamning qo'lidan tutib
ina bu falan harf, ina bu oyat, bu falan sure deb turib bir islomni, dinni xonadonimizga kirishine sebepçi bo'lgan adamlardan. Xudoyim sizning zurriyatlaringizdan ham yine avlodlaringizdan shunday bir katta ulamalar chiqishini, bir yaxshi o'qimishli, o'zingizni elning xizmatida, yurtning xizmatida bo'lib yuradigan insonlar chiqishini Xudodan so'raymiz. Bugungi yozilgan dasturxonlarda onu yana ziyoda bo'lib to'lib ketishligini va shu elning xizmatida hamisha yugurib charchamay yuring. Bugun aladan bo'lsak, ana shu bir gap deyman desak gap ko'p. Shuning uchun eng qisqa qilamiz va bir Xudodan bir duo qilib, haqqingizga bir duo qilamiz endi. Ruxsat bersangiz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Allah'ım şu diyarlarımızda ana şu hanadan egelerinden ümidi var bulup ötkellerine velen var. Mollarayım berdi bu ve ukşiden ümidi var ötkellerine. Adam boy boğalar, oğulcan mamalar, enecan mamalar, bize bilgen bilmeyen alemde ötken berse yakıllarınızın Allah rahmetini alsın. Kalgallarınızın salamet eylesin. Bugünkü uluk günlerde Allah kutlu mübarek eylesin. Bugün 70 yaşka kiripsiz. Xudoyim yine 100 yaşlarga kirgeningizde hem yine şuradaki yaş ketdi, yaş kichkinelerini hemmemizi xursandchiliklarınızı şerik bo'lib yurish nasip eylesin. Allah'ım özün farzandlar baxtından, kamalından quvandırgin, yaxshiliklar bo'lsin. Seferlerde yürgen farzandlarning ham seferi bexatar, başları amanda bo'lsin. Şu Çini canımına qadam batamı hurmat qilib kelgan bu do'sti birodar, opa-singil, hojima, hojatalar barchalardi. Allah'ım özün qadamlarini hasanatları yazıp ziyoda eylegesin Xudoyim. Yaxshi kunlaringizga borib, yaxshi kunlaringizga kelib yurish nasib eylesin. Bu mustaqil diyorimizning mustaqilligi davomli bo'lsin, tinchligimiz davomli bo'lsin. Alloh taolo xayrli, barakatli qilsin. Bugungi buyulg'i dehqonchilik yillarimizda ham daryoning mavjini ham Allohim barakatli qilsin Xudoyim. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. 100 yoshlarga kirib farzandlarning baxtu kamolidan quvonib yurgaysiz Xudoyim. Allohu akbar. Amin. Katta rahmat aziz mehmonlar, mana chiroyli duolar bilan bugungi tantanamiz, shukrona ayyomimiz ochiq deb e'lon qilindi. O'zbekka o'xshatmoq asli muammo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Yuragi bir daryo mehri ulug'vor, dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Mamolari tetik, yuzga kirsa ham bobolari qaysi yigitlardan kam. Zurriyotlari bir hovliga bo'lsa jam, to'shak yetmay to'nin to'shaydi o'zbek. O'zbegim ana shunday bolajon, mehnatsevar, san'atsevar xalq. Qarangki, bugun o'zbegimni eng baxtli xonadonlarida shodiyona ayyomni guvohi bo'layotgan ekanmiz. Albatta qo'shiqlar guldastasi bilan siz u bizga bayramona, to'yona kayfiyat ulashmoq uchun san'atkorlarimiz xizmatingizga kamarbasta. Badiiy sahnamizga nazarlaringizni qaratar ekanmiz. Bugun siz u bizni qarshimizda elimiz suygan, elimiz ardoqlagan san'atkor, estrada va mumtoz yo'nalishdagi qo'shiqlarning mohir ijrochisi, Xorazm ustoz san'atkorlarning eng munosib izdoshlaridan, hozirgi kunda o'zlari ham ustoz san'atkorlarimizdan. Bir so'z bilan aytganda, haqiqiy iste'dod sohibi, san'atkorlar sulolasini yaratuvchisi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ustoz san'atkorimiz Ikrom aka Alloberganov ijrosidagi dilbar va diltortar qo'shiqlardan bahramand bo'lamiz. Albatta jonli ijroda aytilgan qo'shiqlar hech qanday tarjimonsiz kishilar qalbini asir etadi. Bugun mana shu fayzli fursatlarda ana shunday dilbar navolardan biz sog'ingan, ko'ngillarimiz istagan, yuraklarimizga xush yoquvchi kuy navolardan bahramand bo'lamiz. Yaxshi kunning niyati yaxshi, davralarga yarashar baxshi, to'ylaringda yonib kuylayin, O'zbekiston jonimning naqshi. Bugungi shukronalik tantanamizning asl sababchisi Qadamboy aka. To'ylar muborak bo'lsin, yubiley oqshomingiz muborak bo'lsin, sarpolar muborak bo'lsin. Mustafa Media studiyasi ijodkor yigitlari tomonidan mana baxtli lahzalar esdalik uchun oltin disklarga muhrlayapti. Qo'shiqlar esa siz va biz uchun jarang sochadi. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana shu Qadamboy akamning 70 yillik tavallud kunini chin dildan tabriklayman. Xudoyim 100 yoshlarga kirib yursinlar. Yurtimiz tinch bo'lsin,
Hemmenin ailesinde yaxşı gün toy tamaşalar köp boluversin. Qadanbay aka tebriklimiz. Tayetim bulmay kişi, tayetim bulmay kişi bilmez atanın kadrini. Canı dilden terbiye birgen ananın kadrini. Canı dilden terbiye birgen ananın kadrini. Tandırmışlı lezzetin bimar yatkenler bilenler. Tandırmışlı lezzetin bimar yatkenler bilenler. Başı yastığa tigip ağlayanlar yatkenler bilenler. Başı yastığa tigip ağlayanlar yatkenler bilenler. Kolda malın bağırdı beganelerden yar ki. Kolda malın bağırdı beganelerden yar ki. Devletin geçse kulünden sen geçin ağır ki. Devletin geçse kulünden sen geçin ağır ki. Bir zamanlar niçelerini ayledi tırnağına kazanır. Bir zamanlar niçelerini ayledi tırnağı kazanır. Niçelerge halkı ferzendin birdin bir aman. Niçelere halkı ferzendin birdin bir aman. Tayitin bulmay kişi bilmez atanın kadrini. Canı dilden terbiye birgen ananın kadrini. Canı dilden terbiye birgen ananın kanını. Gel küngüm sütkilen yalvar Allah'a. Yaratkandan hiç yana şirin iş bulmaz. Biz bir miktardır şakı gedağay. Kalem birdir andan yazgan peş olmaz. Biz bir miktardır şakı gedağay. Kalem birdir andan
Yazgan peş bulmaz Anat yalancı Biri vardır yurtar Gece yatmağan Biri uyda yatağın Japana tanartman Takdiri ezelden Hergiz anartmadan Gezgen artık bulanır Yatan hoş olmaz Gezgen artık bular Yatan hoş bulmaz Anat yalancı Bir uç yiğit yalan Cihana gelse Hoş kılıp ni çöreğe Destur kan bulsan Bu dünyada bir imanlı bulsan 70-80 yüzden artık yaş bulmaz Bu dünyada bir imanlı bulsan 70-80 yüzden artık yaş bulmaz Anat yalancı Kimseler devletli, kimseler garip Kimseler hayırcı, zekatın biri Kimseler ömrümden Nam diye biri Kimselerden düşenek Yastık aşılmaz Kimseler ömrümden Nam diye biri Kimselerden düşenek Yastık aşılmaz Anat yalancı Maktun kılıçgınına şükreyle Allah'ın kudretini görüp şükreyle Rızk için gam yeme Halka zikreyle
Evvelden aytılan senden doş bulmak. Rızk üçün ömyeme halka zikreyle. Evvelden aytılan senden doş bulmak. Evvelden aytılan senden doş bulmak. 70-80 yüzden artık yaş bulmaz. Adayım Hey Leylim sen Leyla, şirin misin Leyla? Leylim sen Leyla, şirin misin Leyla? Kolu doğrat خلي خمار دارت خلله kolu doğrat خلله خمار دارت خلله kolu doğrat خلله خمار دارت خلله kolu doğrat خلله خمار دارت Jak tu syczą One, two, three, four Hey şikasta şikasta abrikoş peyvasta Dasto bollo bollo Heyla leyla leyla Şikasta şikasta abrikoş peyvasta Dasto bollo bollo Heyla leyla leyla Hey dilber con biyo Ana şirin sabon biyo Hey ofadi con biyo Ana matlama ton biyo Hey diri kamon biyo Hey dadaşma con biyo Hey dilber con biyo Hey biyo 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 Oh dilakam dilberakam Oyum şirin labakam Diliman sohbet dil doğru digermi talabam Dilakam dilberakam Oyum şirin labakam Diliman sohbet dil doğru digermi talabam Dilakam tuk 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 mesanat Doyraçi bumbaka bumbak mesanat Dilakam tuk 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 mesanat Doyraçi bumbaka bumbak mesanat Bumbaka bumbak Hey baka baka bumbak Hey bumbaka bumbak Hey baka baka bumbak Ya kazanet bumbaka karneye surudaka Akazanet bumbaka karneye surudaka Akajon bozu kunet Ukajon bozu kunet Omade duş omade din davra bağış omade Hey hoppa Davrana bak davrana hoppa Ne yığılmış cana hoppa Davrana bak davrana hoppa Ne yığılmış cana hoppa
onalik ayyomiga, bugun o'zbegimning eng muqaddas tantanasiga, yubiley oqshomiga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot. Aziz mehmonlar, yana bir bor bugun mana shukrona ayyomida to'kin to'y dasturxonlari yozib, siz u bizni muhtasham koshonaga jamo'ljam aylab quvonchlarni hammamiz bilan baham ko'rayotgan, bugun 70 muqaddas yoshni qarshi olgan Qadamboy aka, sizni, Chinnigul opa sizlarni chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Yana bir bora sizga tana sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Ilohim mana shu elni, yurtni, farzandlaringizni, nevara chevara evaralaringizni ardog'ida bo'lib, 100 yoshlarni qarshi olganingizda ham yana bir bor murodxona, to'yxonani chillaxonada qilingan niyatlar ijobatini beradi Allohim deyshadi. Ana shu muqaddas kunlarga yetkazsin. Bugun samimiy tilaklar bilan, bugun eng pokiza istaklar bilan qadam ranjida qilgan mehmonlarimizni tabriklarni Mustafa Media studiyasining ijodkor yigitlari bilan birgalikda qabul qilar ekanmiz. O'zbekistonimizni ravnaqi uchun, mana shunday jannat mekon diyorimizni gullab yashnamog'i uchun o'z oldilariga ulkan maqsadlar qo'yib, maqsadlari yo'lida o'qishda, izlanishda davom etib, umrlarining eng oltin davri o'sha studentlik, talabalik davrlarida do'stlashgan bugun Qadamboy akamning yaqinlari respublikamizning turli viloyatlaridan, tumanlaridan, shaharlaridan tashrif buyurgan mehmonlarimizga izlanamiz va hurmat bilan navbatdagi tabrik uchun so'zni Tandiru jizi dunyoga mashhur bo'lgan Sirdaryo viloyati Boyovut tumanidan tashrif buyurgan mehmonimiz Rahmonquli Hoji akamizga izlanamiz va chiroyli tilaklarni qabul qilamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum aziz hurmatli mehmonlar. Mana bugun akamiz Qadam og'amizni tavallud topgan kuniga biz Sirdaryodan, Jizzaxdan kursdoshlari keldik. Qadam og'amizni 50 yildan beri 50 yil bo'ldi. Shu aka-uka bo'lganimizga bir vaqtlar institutlarda No'lavoy degan narsa bo'lardi. Shu No'lavoydan tayyorlov kursdan birga kirib o'qib, mana o'sha 50 yil ichida doim birga do'st aka-uka, qadrdon bo'lib yuribmiz. Bugun akamizni xonadoniga, o'ziga, umriga baraka tilaymiz. Yangamiz bilan yuziga qo'shilashib yursin. Bizga ham Xudo Alloh taolo Qadam og'ani 100 yoshga kirganda ham tabriklash nasib qilsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling Qadam og'a. Muborak bo'lsin. Katta rahmat sizga, tanajoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, Qadamboy aka sarpolar muborak bo'lsin. Ilohim hoji ota, hoji ona bo'lganlaringizda ham yana bir bora davramizni kengroq olib didorlashmoqlikni yaratgan egam nasib qilsin. Marhamat, Jizzaxdan tashrif buyurgan Tohirjon akamiz mana sarpolar kiydirish arafasida tilaklaringizni qabul qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Qadamboy akamizning aziz mehmonlari, hurmat qilib kelganlaringiz uchun hammangizga rahmat. Qadam og'a, yuzlarga kiring. Lekin yoningizda yangam bo'lsin. Bo'lmasa ko'rasiz mendan, aytib qo'yay. Yangamni ehtiyot qiling. Ikkalaringiz qo'sha qarib, ulvali juvali bo'lib yurishlaringizni tilayman. Yuzlarga kirganingizda shunday kelib tabriklash bizlarga nasib etsin. Omon bo'ling. Rahmat sizlarga. Bir minutga shu ko'pchilikni orasida bir narsani aytmoqchimanki, Alloh taolo bizga Allohning uyini ko'rish nasib qilgan. Kelasi yillari Qadam og'amizni ham shu joylarga borib ziyorat qilishini Allohdan so'raymiz. Amin. Niyatlarimiz amalga oshsin hammalariga. Rahmat yaxshi tilaklaringiz uchun. Jahonning shodligi yig'ilsa butun, do'stlar didoridan bo'la olmas ustun. Yana kursdosh do'stlar davrasiga yuzlanamiz va Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan mehmonimiz Qadamboy akam kursdoshlaridan To'raboy akamiz. To'raboy aka, marhamat. Badiiy sahnamiz markaziga sizni chorlaymiz. Qoraqalpog'iston Respublikasidan mana mehmonlarimiz jamo'ljam bo'lishgan viloyatimizni, respublikamizning turli tumanlaridan, shaharlaridan qadami qutlug' mehmonlarimiz, qaddi qadridan da baland mehmonlarimizga xush kelibsiz deymiz. Marhamat. Tabrikimiz 70 yillik yubileyim bilan so'z nasib qilib Qoraqalpog'istondan yetib ketmiz. Sana bir kichkina sovg'amiz bor. Kichkina sovg'amiz bor. Shu sovg'ani berishga ruxsat qil. Gulimxon
Zulumxon, Rustam. Askerlar. Karalpak kızımızdan. Giydirir. Savğandı giydirir savğandı. Şundan. Hemen tebrikledim mi? Tebrikler oğlum seni oturur. Payını verdin mi? Otur var. Ya hemen. Kadın bayağı kulgan gününüz kutlu olsun. Yengemiz beni uzak jasan. Bugün 70 yıllık koyunuzdan bu Qaraqalpaq halkının atынан kutlayman. Bir Amudaryanın suğunu ösüp yer jetken jigit kızlarımız. Kudayım tuğusqançılığımız мәңгілік olsun. Her birinizden usunday 75'ge, 80'ge, 90'ga, 100'ge jetken küllerinizde de bağırımız bütün. Sanımız Kudayım azaymasın. Ақылық, шаулықлар менен көбейе берсін. Үлкен ден саулық берсін. Енді міне Қарақалпақ жігітлерінің атынан 70 жасыңызда хакім шапан деген хакімдер шапан кетін ниет етіп сізге әкелдік та, уже сізге алып атырған уақытта Құдай Таланың алдында сіздің ұрпағыңыздан бір хакім бұйырды, Құда қалесе. Со бір ұлларыңыздың, ақылықларыңыздың бір хакім болғанда әрбірімізге қуанышпенен хабарыңыз жеткергейсіз. Со қуанышларыңызды бірге бөліскейміз. Бұл енді бұл 70 жасыңызда аванс. Her 5 жылдан кеп тұрсақ та елейік сізге 5 шапан әкеледі екенбіз. Әр елді шақырсаңыз келе береміз. Ал сілердің әр біріңіз осындай қуанышлы күндерге, тойларға жеткере берген тойыңыз той қаласын. Қаны келерің қаны. Uzak çaylarından gelen kursdaşlarımıza rahmet aytamız şunca yerden gelip de sizin tebrikleşer. Bağım şu sizin vaxtınızda ondan keyinem adam gerçeliğinizni, avrayınızı bildiredi. Kadama hemmemiz havas etemiz size. Salamet olun. Köy yaşlara gelin. Yine azı Hacı mamamız var. Kursdaşımız Gevercan'ın bir ağız yabaçsın. Assalamu alaykum. Hürmetli devre katnaşçıları. Kadambay 70 yaşa girgeninizi tebrikliymen. Çin yengem bilen den karışın. Ballarını rahatını görün. Gelin aktık, çoğuluklarını, kızlarını. Her daim kanadanınız toykana bulsun. Bu daim indi hece varıp hacı mama hacata boğaysın. Ballarınızın hem işe yakşılıklarını görgeysiz. Bu daim sağ salamet 100 yaşlara girmekini müyesser etkey. Çin yengem hem ok yanınızda bir yanınızda kanatınız olsun. Allah'ım şunday günler yetiripti, hemmeni yetirsin, hemmeni kanadanda yakşı güller boğanında. Dostu yaran oturmakını hemmege nasip etsin. Yurtumuz tinç olsun. Hem işe hemmelen ailelerinde sağlık, selametlik, tinçlik, hatırcamlık olsun. Allah'ım yenegi yıllara, yenegi aylara üzü, biğam bir kaygı 100 yaşlı adam şimdi oturmakını müyesser etsin. Tebrikliyim ben. Sağ olun. Yine kim söyledi? Sen söyleyeceğim mi? Assalamu alaykum davra katnaşçıları. Mene biyin bize Kadambay aka kursdaşımızı 70 yaş yubileyinde oturtmuş eken. Berçe şöyle katnaşkan, katnaşılmayın durgan kursdaşlar, gruppadaşlar namından tebrikliyimiz. Kudayım hemen önde yaxşı güller bolsun. 70'e giriptiler, 80, 90, 100 yaşlarında hiç kamızın ornumuz yok olmasından şehirde katnaşıp duruşunu nasip etsin. Hemmenize sağlık, salametlik dileymen. Koşkanınız bilen koşakarın, aktık, çoğuluk, kovuluk, yoğuluk, yatlıklarını hem görüp oturgaysılar. Şimdi yaxşı güllerde hem muhakkak katnaşıp oturuş bizlere müyesser etsin. Rahmet. Amin. Bacaka size uzak ömür dilemen, sağlık selametlik dilemen. Apam bilen koşa karıp, balan rahat nasip etsin. Allah Teala'nın panahında boğaysız, yüzlük ekibine nasip etsin. Xudayım şu yaxşılığına şimdi katnaşan nasip etsin. Xudayım sağ boğaysız. Assalamu alaykum hürmetli keşe katnaşçıları. Ana bugün Kadambay ağamızın kanadında bir katta toy tentenede yığılışıp oturgan ekanmiz. Kadambay ağa şu bugünkü yubileyleriniz kutlu olsun. Allah'ım şu yengemiz bilen ten kartayışıp, ya aytkanday 100'ge 120'ge çıkın.
kelin aqsiqlarning, nevaralarini hammasining yaxshi kunlarini ko'rmak nasib etsin. Xonadonda kechak bir yaxshi kunga to'ylarga kelik. Siz ham shu Amidaraga Manutga borganda yaxshi kunlarga borib turing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oldimizda To'ravoy aka bilan birga bosh yuvib yuravering. Sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun qadamam kursdoshimiz, do'stlarimiz. Ularga katta rahmat aytaman. Yaxshi hurmat e'tibor bilan shunda kelib katta hurmat qilgan. Katta rahmat ularga. Martabangiz ulug' bo'lsin. Ya'ni shu elda, yurtda, kellikda hamma shu hurmatga sazovor bo'lish nasib etsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mudom sog'lik, omonlikda hamma yaxshi to'yda o'tkazish nasib etsin. Rahmat katta. Qo'yinglar. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. Mana bugun haqiqiy do'stlik, haqiqiy oqibatni, do'stlarni bir-biriga bo'lgan mehr muhabbatini shohidi bo'lyapmiz. Qadamboy aka, Chinnigul opa sizlarni mana taklif qilamiz. Shirinliklar yonlariga. Sevgi fazosida ular 200 yoshlarga kirganingizda ham mana shunday chiroyli davralarda diydor ko'rishaveramiz. Aziz mehmonlar, keling endi davramizda ota-onalarni qutlash uchun Sabohatxon qizimizga izlanamiz. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan keyin aziz mehmonlar. Bugun otamizni 70 yillik yubiley ekan. Ilohim vaqtimizda sog' yursinlar. 100 yoshlarni ko'rganda shunday deb o'tirman, hammamizga nasib etgay. Enam bilan teng yashashib, teng qarishib, bizning baxtlarimiz tog'din bo'lib o'tirgaylar. Hammangizga katta rahmat. Shunday silab kelganingiz uchun. Iloji baxtimizda sog' bo'linglar. Sizlar ham sog' bo'lsa, shunday kelgan hammaning uyida to'y tomosha bo'lsin. Rahmat. Katta rahmat yaxshi tilaklar uchun. Azizlar, yana davramizda Qadamboy akam bilan xizmat safarida. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Bugun yoz faslining boshida eng yaxshi kunda o'tirgan ekanmiz. Shu do'stimiz Qadamboy bilan 1972-yildan beri 52 yil bo'ldi. Assalomu alaykum atib, shu barda keldi atib, bola chaqalarimiz bilan, qarindosh urug'larimiz bilan barda keldi atamiz. Xudoga shukr, bugun yana Alloh taolaning bergan 70 yoshida o'tiribdi ekanmiz. Shu do'stimga uzoq yosh, keng davlat, farzandlarining oldida sog' salomatlik, 1000 oyliklarini berib 84 yoshga kirganda bundan ham yaxshi etib o'tirish, 100 yoshına kirganda bundan ham yaxshi etib o'tirish, shu davrada o'tirgan hammangizga buyursin Xudoyim. Shu joramni o'z nomimdan, qarindosh urug'larim nomidan, oilalarimiz, bola chaqamiz nomidan, butun frontovik jo'ralar nomidan yana bir bor tabriklaman. Uzoq yosh, keng davlat versin. Vaqtli, saodatli bo'lsinlar Chinijon bilan. Bolalarning rohatini ko'rish hammaga nasib etsin. Rahmat katta. Katta rahmat yaxshi tilaklaringiz uchun. Aziz mehmonlar, bugun men mana shu Piro Badavlat xonadonida otamni do'stlari davrasida kamtarona xizmatim bilan o'z hissamni qo'shayotgandan bag'oyat xursandman. Ming afsuski taqdir izmiga bo'ysunib, bugun oramizda bo'lmasa-da jisman bugun do'stlari davrasida, sinfdoshlari davrasida muallaq holda yurgan bo'lsalar ajab emas. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Ularning ortidan bosgan har izim otam bosib o'tgan qadamday aziz. O'g'liday duosin olayin o'zim. Otamning do'stlari otamday aziz. Har bitta ma'suma o'zbek ayoli mening nuri diydam onamday aziz. Mard o'zbek erkagi otam timsoli. Otamning do'stlari otamday aziz. Hurmat bilan bugun rahmatli otajonimning do'stlari, Qadamboy akamiz sinfdoshlari, Sobirjon otamizni chiroyli tilaklarini qabul qilamiz. Marhamat. Yaxshi. Qadamboyda tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Mendan oldin yaxshi gaplar aytdilar. Hammaning gapini qo'llayman. Qadamboy 100 yoshlarga kirib o'tirganda ham shunday atib to'y berib o'tiraversin. Sog' bo'lsinlar. Yo'q, olamning baxtidir, tojidir ayol.
sen bilan buyukmiz topdik biz kamol. Ishda sajdagohsan ey sohib jamol, yaralgansan faqat muhabbat uchun, har qalbga hokim u mutlaqsan ayol deb davramizda ayollarimiz, onajonlarimiz yuzlanib Gulbahor opa marhamat chiroyli tilaklaringizni qabul qilamiz. Albatta bugungi yubileyga ham she'riy tabriklar bilan kelgan bo'lsangiz ajab emas. Marhamat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun biz sinfdoshim Qadamboyning 70 yillik yubileyida o'tiribmiz. Men shu do'stimni tabriklayman chin qalbimdan, shu yerdagi do'stlarim, chiqqanlarim nomidan. Avval hamisha tapqanlari to'yga buyursin. Balalarning tapqanlari to'ylarında bosh bo'lib yursin. Ilohim. Avval tabriklayman. Qutlug' bo'lsin bugun tug'ilgan kuningiz. Og'ir bo'lsin hayotda hurmat toshingiz. Mana bugun siz 70 yoshga to'libsiz. Amon bo'lsin bu oltin boshingiz. Siz borsizki uylar to'lib turadi. Siz borsizki nevaralar chaqchaqlashib yuradi. Siz borsizki hatto olam ham nurin sochadi. Siz borsizki bahorda gullar ochilib, ayvonda qaldirg'ochlar balo ochadi. Uyingizning davlati, savlati bo'lib yuring do'stim. Bolalaringiz boshiga soyabon, qanoti bo'lib yuring do'stim. 80-90 yoshlarda ham taslim shimlarni kiyib, Allohim yosh bersa 100 yoshga kirib yuring do'stim. Rahmat. Katta rahmat Gulbahor opa, ijodingizga tasannolar aytsak arziydi. Endi Juratbek badiiy sahnamiz sizga muntazir. Onajonlarimiz uchun Onajonlar o'ynasin nomli qo'shiq to'yxonamiz uzra jarang sochadi va barcha onajonlarimizni, opa singillarimizni davramizga sinfdoshlarni chorlab qolamiz. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugungi kechamizning qahramoni deymiz. Bugungi tashkilning asoschisi Qadam og'amiz. Qadam og'amiz bugun 70 yoshga to'ldi. Mana shu shuning uchun mana shu bugungi qatnashgan insonlarimizga hammasiga sog'lik amonlik tilaymiz. Mana shu aytgan tilaklari, istaklari, qilgan duolari qadamimiz uchun hammasi qabul bo'lsin. Xudoyim qadamimizni yana 100 yillik yubileyini shunday duo fatiha etib nasib etsin. Hammangizning xonadoningizda sog'lik, amonlik, xavfsizlik, barakatchilik bo'lib nasib etsin. Hech kimning injilganligini ko'rmaylik. Xudoyim hamma sog'lik, amonlikda uchrashib, bunday to'ylarda, tug'ilganlarda o'tirishib bunday tilaklar duo aytishga Xudoyim nasib etsin. Amin. Ya bejizga aytishmaydi. Ijobatini ko'rib yurish hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun Qadamboy do'stimning xonadonida shunday katta to'y tantana. Buning sababchisi ham Qadamboyning o'zi, Chinijon ikkingiz. Avvalambor sizlarga ikkingiz ham sog'lik, salomatchilik tilayman. Shu baxtli bo'linglar, yana hozirgadi shu baxtli bo'lib ketirsizlar. Yana baxtli bo'linglar. Oqtuq, cho'vliq, yo'qliqlarning rohatini ko'rish nasib qilsin. Allohim uzoq yosh, keng davlat bersin. Hamisha shu do'stlar davrasida shunday quvonib, to'ylar berib 100 yoshlardan shu ina kasbdoshlar, kursdoshlar bilan birgalikda yurish Alloh taolo ro'zi nasib eylesin. Hamisha xonadoningizda to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. Ina aytadilar ko'p go'rovlining yoshini bergan Xudoyim ikkingiz ham shu vali juvali bo'lib, hazatib shu aqtiq cho'liqlar rohatini ko'rib, ularni uylantirib, to'ylarni qilib o'tirish ro'zi nasib eylesin. Hamisha baxt, saodat tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, Allohim barvini yangilmasin. Hamisha shu do'stlar davrasida sog' salomat bo'lib yuring. Omad tilayman Chinijon, sana ham shu
birga teng yashab, teng qarın. Qizlar, sizlarga meni shu tashkilotchilarga ikram. Sen başçılık, yine balan başçılık, hemmenize sağlık, selametçilik dilerim. Şu icadınıza icat koşulsun, yeni de yeni şu aşulalar, lirik aşulalardan netip icra edip yürüyüş nasip kılsın. Ne diyeyim, rahmet sileyim yine mikrofonçularımıza, yine bu resimçilerimize, hemmesine, videoçularımıza rahmet aytaman. Silerim şu tapkanınız bütün toylarda buyursun, yaxşı günlerge buyursun, baxtlı olunlar hemmenize, ahmet dilerim, rahmet. Assalamu alaikum devre katnasçıları. Ben bir gün şu Kadambay coğramızın 70 yaşı mübarek olsun. Aile azalarını, bala şakasını, yar dostlarını şu yübleyi bilen kutlayman. Ömrü uzak olsun, tapkanına bereket versin. Ne ki niyet arzulayırsa uşalmakını Allah Teala müyesser etken olsun. Destirkarlar tökün saçın olsun. Dekansılıklarına bereket versin. Uşalmayan arzuları olsa uşalmakını Allah Teala müyesser etken olsun. Her yıl şu günü şunday yine keng devrede oturmak hemmemizge nasip etken olsun. Ben bugün hakikaten bir hayat kursantman. Özümden hem oylaganımdan hem ziyadiyat kuvvançlarını tutman. Neye diyende uzay yakından Çin köngülden şu benim ama tebrikler için hürmet edip kelgeleğiniz için katta rahmet. Bugünkü günü hakikaten Xudo kalan getirdi. Bundan keyin ham mana katta dövrlerde oturup uçraşmak nasip etsin. Amin. Hemmenizin uyingizda yaxshi kun to'ylar bo'lsa, biz shu xizmatda bo'laylik. Yurtimizni tinchligini bilaman. Shu bordi keldi, mehr-oqibat abadiy bo'lsin. Amin. Shuna yana hali dasturxonimiz bu yerda tugagan bilan yana sizlarni ko'lga olib borish niyatim bor, ko'lga. Mendan boshqa kim aytadi uni? Men aytaman uni. Aynen şurada bir adım. Bugün karnım tok bugün ha. Şu atana şunda durma dedim ekerler. Ese şu patiye bergenimiz şu. Katta rahmet. Şu yaxşı günlerde uçraşmak nasip etsin. Uzak yakına keleniz ama so bir yollar bir kadar ailenizin varına varı bütünlük barmak nasip etsin. Vargan celanızda tanış buluş körgelleri hemmelerine salamımızı yetkizesiler. Yengide uçaş şunca. Amin.